Chindan-da Sayxunobod tajribasi asosida yaratilgan yangi tizimning Dolzarb va Romitan tumanining ham kam ta'minlangan oilalarni kambag'allikdan chiqarish uchun muhim asos bo'lganligi amalda o'z isbotini topib ulgurdi. Tumandagi 45 ta mahalla fuqarolari yig'iniga 4 ta tijorat banki xodimlari biriktirilib, xonadonlar xatlov qilib chiqildi. Prezident xalq qabulxonasi, sektor rahbarlari va mahalla yettiligining o'rganishlari davomida 32944 ta xonadonda 3681 gektar tomorqa yer maydoni mavjudligi, shundan 1864 gektar sabzavot, 98 gektar poliz, 410 gektar kartoshka, 179 gektar dukkakli ekin, 11 gektar moyli hamda 736 gektar yer maydonida boshqa turdagi ekinlar ekilishi bo'yicha tavsiyalar berishdan tashqari aholiga kerakli yordamlar ko'rsatildi. Takliflardan kelib chiqib 7231 nafar fuqarolarga 1361 gektar, 1508 nafar yoshlarga 510 gektar yer maydoni ajratib berildi. Tumanning bog'cha mahallasi 3 sektor hududiga qarashli. Bugun ushbu joyda bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida qishloq xo'jalik yerlaridan samarali foydalanish maqsadida amalga oshirilgan ishlar haqiqatan da aholi daromadlarini anchagina oshirishga sabab bo'ldi. Nekboy Toshev ham bugun nafaqat o'z tomorqasida ekin ekib foyda topyapti. Balki unga ajratilgan yer imkoniyatlarini kengaytirdi. Qo'shimchasiga chorvachilik tarmog'ini ham yo'lga qo'yib, oilasi byudjetini yaxshilashga muvaffaq bo'ldi. Birinchi hosildan 15 million, 17 million daromad qildim. Ikkinchi hosildan 50 million kutyapman. Davlatimiz yer berdilar, 20 sotlik yer bor. Shu undan ham bir 30-40 million daromad qilsam kerak. Ilgari bir marta hosil olaydik tomorqadan. Hozir endi 3 marta olsak ham qoniqmayapmiz. Endi buni orqasini bodini ekmoqchiman. Kredit olaylik, mol olaylik, qo'y olaylik. Kim ishlasa foyda ko'rmaydi. Men aytgan baribir daromad beradi. Mahallada Aliyor Raupovni ham hali yosh bo'lishiga qaramay, dehqonchilik hadisini olgan mirishkorlardan biri sifatida hurmat qilishadi. Sababi u izlanish ortidan o'z hovlisida ko'chatchilik tarmog'ini anchagina kengaytirib oldi. Tomorqa egasi ajratilgan yer sabab bog'chada bog'dorchilikni rivojlantirish borasida ish olib bormoqda. Bu ko'chatchilik bobom meros bizga, bobomdan qolgan. Bu ishlarni biz davom ettirmoqdamiz. Nasib bo'lsa yer oldik, o'sha yerga ko'chatchilik qilib kengaytirish niyatimiz bor. Yana nasib bo'lsa bog'dorchilikni ham yo'lga qo'ydik. Vaqtida bobomga havas qilgan edik, mehnatlarga ana shu ishni davom ettiramiz. Kam bo'lganimiz yo'q. Ana daromadimiz ham yaxshi, yiliga 70-80 million daromad qilamiz. Hozir bog'imizda 10 xil har xil turdagi mevali daraxtlar, yana manzara daraxtlar bor 6-7 xil. Bizani bog'imizda hozir faqat o'zimiz mahalliy mevali daraxtlar emas, bu xorijdan, u vodiydan olib kelib ko'paytiryapmiz. Serhosil, intensiv navlarni ko'paytirganmiz. Tumandagi Chandir mahallasida sabzi mahsuloti yetishtirish bo'yicha Romitan tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan 10 gektar. O'tabek mahallada voyish usulida uzum mahsuloti yetishtirish bo'yicha meva sabzavot klaster mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan 11 gektar yer ajratilgan bo'lsa, bog'cha mahallasida kungaboqar pissasi yetishtirish bo'yicha 10 gektar maydonda agregatorlar tizimi tashkil qilindi. Bu ham mahallada aholi mehnat qilib ertaga kafolatlangan foyda olishida katta ahamiyatga ega bo'lmoqda. Bizning boshlamamizga 472 ta aholi joni yashaydi. Shundan 887 ta xonadon, 956 ta oila bor. Bizning mahallamiz bog'cha mahallasi bo'lgani sababli endi vaqtiga bog' bilan shug'ullangan, dehqonchilik bilan shug'ullangan fuqarolarimiz 22-yil, 3-yil 47 gektar yer bergan bo'lsa xalqqa, ana bu 24-yilni o'ziga 45 gektar yer berdilar, faqat yoshlarimiz. Yoshlarimiz o'zini o'z mehnati bilan, o'zini harakati bilan yeri bilan yok tadbirkorlik bilan shug'ullanish uchun yer berdilar. Bitta driver qilib kungaboqar ekdik. Habiba Jo'rayeva ham mahallasiga nafosat olib kirish maqsadida avvaliga 4-5 tup atirgul ko'chatlarini tomorqasiga o'tkazgan edi. Keyinchalik bu havas ortidan u hovlisida kattagina gulzorni tashkil qildi. Oilaning daromad manbayiga aylangan tomorqani esa yanada kengaytirish choralari ko'rilmoqda. Pensiyaga qarab qolmasdan oyiga 4-5 million so'm foyda kiritayotgan onaxon endi bu yo'nalishda shogirdlarni ko'paytiryapti. 40 yil o'qituvchilik faoliyat ko'rsatdim. Nafaqaga chiqqandan keyin mana shu yerda atirgul ko'paytirishni niyat qildik. Chunki gullarni juda ham yaxshi ko'raman. Gullarni ichida yursangiz yo'sharasiz. Ana tomorqamizga 3000 tup atirgulni qurgandan keyin bunda oyiga bizga 4 milliongacha daromad olib boramiz. Yerning har bir qarichidan unumli foydalanish uchun ana daraxtlar qurganmiz. Pomidor ko'chatlari, balgar, bo'yimjon ko'chatlari qurganmiz. Ana shulardan unumli foydalanib, orzu havasimizni qilish uchun daromad olamiz. Yerning har bir qarichidan unumli foydalansak, albatta ro'zg'orimizga daromad bo'ladi. O'zimiz faqatgina yerimizda atirgul qurmasak
bo'lgan albatta tumanimizda ham ancha oilalarga ko'chatlarni keltirib berib, shu gulchilik bilan shug'ullanishni o'rgataman. Doimiy shogirdlarim bor. Har bir mahallaga biriktirilgan banklar va hokim yordamchilari tomonidan 45 ta mahallada birinchi bosqichda 317 ta, ikkinchi bosqichda 249 ta, jami 566 ta kam daromadli xonadonlarga tijorat banklari tomonidan 13.1 milliard so'mdan ziyodroq kreditlar va 266 million so'mlik homiylik mablag'lari loyiha paketlari asosida ko'maklar ko'rsatildi. Safar Rahmatov ham o'z xonadonida issiqxona tashkil qildi. Bedanachilikni o'rganib, bu sohadan ham daromad olishni boshladi. Loyihalar asosida tijorat banklari tomonidan 566 ta xonadonlarga olayotgan daromadni kamida 50-60 million so'mga chiqarish bo'yicha ishlar amalga oshirilib, 1058 nafar aholining daromadli mehnat bilan bandligi ta'minlandi. 45 ta mahallaning driver yo'nalishlaridan kelib chiqib, biznes rejalari shakllantirildi. Bu bo'yicha bog'cha mahallasi issiqxonalarni kengaytirish va undan salmoqli hosil olishda tumanda yetakchilar qatoridan joy olib bormoqda. Qandiyor Narziyev bilan suhbatda bo'lgan kishi bu boradagi tashabbus nechog'li samara berayotganiga guvoh bo'lishi mumkin. Pomidorni tugatgandan keyin bodring ekamiz. Bodringni ham yaxshi pulga sotamiz. Har yil daromadimiz yaxshi. Hozir xalodni kelgan panigimiz 10 sutiq. Ana 10 sutiqdan 80 million 100 milliongacha daromad olamiz. Endi bu pomidordan keyin limonchilikni yo'lga qo'yib oldik. Mana limonlarimizni ham hozir ko'ramiz. Ana limondan ham daromadimiz yaxshi. Shu yil hozir 4-chi yil limonimizni yili 4-chi yilga 500 kilodan ziyod uzib sotdik biz shu yil 15 milliondan ziyodroq daromad oldik. Yuqoridagi fikrlardan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, azaldan bog'dorchilik bilan shug'ullangan mahalla aholisining bugun tomorqadan foydalanish madaniyati yanada yuksalgan. Ko'rsatilayotgan rag'bat va e'tibordan, berilayotgan imtiyoz hamda imkoniyatlardan alohida kuch olayotgan bog'chaliklar esa o'z oilalari farovonligini ta'minlashdan tashqari, yurtimiz bozorlari to'kinligi uchun ham munosib ulush qo'shishmoqda.